Prostata bezi adenomasidan lazer yordamida 3 kunda xalos bo'lasiz. Prostata bezi adenomasida hozirgi zamonda oltin standart bo'lib, lazer yordamida prostata bezi adenomasini olib tashlash hisoblanadi. Bu amaliyot yordamida bemorda malainvaziv, ya'ni kam travmatik siydik yo'li orqali kirib ortiqcha kesmalarsiz prostata bezi to'liq inukleatsiya, ya'ni to'liq olib tashlanadi. Bemorda qon yo'qotish alomati kuzatilmaydi. Jarohatni tez bitishi, bemor ya'ni 3 kunda amaliyotdan keyin oyoqqa turib bemalol uyiga ketishi mumkin. Prostata bezi adenomasini lazer yordamida olib tashlash bu hozirgi zamonda oltin standart hisoblanadi. Lazer yordamida operatsiya qilishning mohiyati kesmalarsiz siydik yo'li orqali kirib bir necha grammli adenoma bezini qonsiz, qon ketmasdan, kam qon yo'qotish evaziga to'liq bezni olib tashlash imkoniyati bo'ladi va bemor 3 kun ichida sog'lom hayotga qaytishi mumkin. Prostata bezi adenomasida lazer yordamida malakali shifokorlarga operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, bizga murojaat qiling.